assalomu alaykum. Bu Ozodlik radiosi. Pragadagi studiyada men Sadriddin Ashur. Ozodlikning bugungi dasturida ayollar yechinishga majburlangan Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limining 7 mulozimi ishdan bo'shatildi. Samarqand hokimi bilan qo'lga olingan mulozimning otasi o'g'lining qiynoqqa solinayotganini iddao qildi. O'ylaymanki, o'g'limni pitka qilgan ular, urgan, urib jarohatlagan. Shuning uchun ham ko'rsatmaslikka harakat qilyapti. Bosh vazir Abdulla Aripov tahqiqiga qaramay Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev o'qituvchilarni yana majburiy mehnatga chiqardi. Ozodlikda xabarlar. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining xabariga ko'ra, turistik maqsadlarda O'zbekistonga kelish uchun elektron kirish vizalarini rasmiylashtirish va berish tizimi yo'lga qo'yildi. 15-iyuldan boshlab Visa Go.uz saytida bu vizalarni rasmiylashtirish mumkin. Bu tizim chet el fuqarolarining turistik kirish vizasini olish uchun O'zbekistonning diplomatik vakolatxonalari, konsullik muassasalariga majburiy murojaat zaruriyatini bekor qilishni ko'zda tutadi. Elektron viza O'zbekiston hududida 30 kungacha bir marta bo'lish uchun beriladi va viza berilgan vaqtdan boshlab 90 kun davomida amal qiladi. Elektron vizani rasmiylashtirish va berish uchun murojaatni ko'rib chiqish muddati murojaat qilingan kundan tashqari 2 ish kunini tashkil qiladi. Berilgan elektron viza tizimning rasmiy veb-portaliga murojaat etish vaqtida ko'rsatilgan chet el fuqarosining elektron pochtasiga jo'natiladi. Elektron vizani rasmiylashtirish uchun murojaat qilish O'zbekistonga kelish sanasidan 3 ish kundan kam bo'lmagan muddatda amalga oshiriladi. Vizaning konsullik yig'imi hajmi 20 AQSh dollari. To'lov elektron ko'rinishda xalqaro to'lov tizimlari orqali amalga oshiriladi. Tojikiston bosh vaziri Qohir Rasulzoda 16-iyul kuni O'zbekistonga keladi. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar qildi. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovning tojik hamkasbi bilan Farg'ona shahrida bo'lib o'tadigan uchrashuvida ikki tomonlama munosabatlarning dolzarb masalalari, shuningdek ikki davlat rahbarlarining oliy darajada bo'lib o'tadigan uchrashuviga tayyorgarlik jarayoni muhokama qilinadi. Eslatib o'tamiz, bundan avval O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 9-10 mart kunlari davlat tashrifi bilan Dushanbega borgan edi. Britaniya bosh vaziri Tereza Meyning aytishicha, AQSh prezidenti Donald Tramp unga Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqishi bo'yicha muzokaralar davomida Yevropa ittifoqini sudga berish kerakligini aytgan. Tramp 13-iyul kuni May bilan o'tkazilgan qo'shma matbuot anjumanida bosh vazir o'ta qattiqqo'llik qilayotganiga shama qilganini ta'kidlagan edi. 15-iyul kuni BBC muxbiri Meyden Tramp aynan nima degani haqida so'raganda vazir Yevropa ittifoqini sudga berishim kerakligini aytdi, muzokara qilmay sudga berishim kerakligini deya javob berdi. Prezident shuningdek o'sha matbuot anjumanida tark etmang, muzokaralarni tark etmang, aks holda siljish bo'lmaydi dedi qo'shimcha qilib May. Britaniya 2009-yilning martigacha Yevropa ittifoqini tark etadi. 2016-yil Britaniyada mamlakatning Yevropa ittifoqida qolishi yoki qolmasligi bo'yicha referendum o'tkazilgan. Unda saylovchilarning 52% Britaniyaning ittifoqdan chiqishini qo'llab ovoz bergan edi. Londonda aviatsiya rahbarlari anjumanida so'zga chiqqan AQSh havo kuchlari generali Todd Walters, Turkiya Rossiyadan S-400 mudofaa tizimlarini sotib olsa, Anqara NATOning hammaga ma'lum bo'lgan dushmanlari foydalanadigan qurolga ega bo'lishini ta'kidladi. Waltersning aytishicha, bu tizimlar Turkiyaga Amerikada ishlab chiqarilgan F-35 rusumidagi uchoqlarning radarlarini chetlab o'tish tizimlariga kirib borish imkonini beradi. Bir vaqtning o'zida NATO havo kuchlari qo'mondoni bo'lgan Walters uni bu masala xavotirga solayotganini, NATO a'zosi bo'lgan Turkiya bilan mustahkam harbiy aloqalarni saqlab qolish ustida ish olib borilayotganini aytdi. S-400 F-35 texnik xususiyatlarini yaxshiroq anglash imkoniyatini beradi va bu albatta bizning koalitsiyamiz foydasiga emas, dedi Walters. Bu orada AQSh hukumati F-35 rusumidagi qiruvchi uchoqlarni Turkiyaga sotishni taqiqlovchi qarorlarni qabul qildi. Ayni chog'da Turkiya F-35 dasturi bo'yicha sherik mamlakatlardan biri hisoblanadi. Ushbu mamlakat Lockheed Martin korporatsiyasida ishlab chiqarilayotgan uchoqlardan 100tasini sotib olmoqchi edi. 14-iyul soat 2:30 Bektemir tuman oltin topgan mahalla fuqarolari yig'ini sanoat hududida joylashgan Blue Marmar korxonasi hududida xlor bilan ishlash jarayonida xlor konteynerda yorilish sodir bo'lgan va natijada bir nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan. Konteyner yorilishi oqibatida halok bo'lgan bir kishidan tashqari 18 ishchi xlor moddasidan zaharlanish tashxisi bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Toshkent viloyat filialiga yotqizilgan. Aytilishicha, soat 5:15 Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan xavf bartaraf etilgan. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sahifasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozod video. Siz izlagan va siz uchun tayyorlangan video. Kunning muhim voqeasi. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limining 7 nafar zobiti va safdori ishdan bo'shatildi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar qildi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Xabarda aytilishicha, xizmat tekshiruvi davomida o'z vazifalarini ijro etishda qo'pol kamchiliklarga yo'l qo'yib, xodimlarning xizmat olib borish faoliyatini tegishli tartibda nazorat qilmagan hamda shaxsiy tarkib bilan yakka tartibdagi tarbiyaviy ishlar olib borilishini yetarli darajada tashkil etmaganligi uchun Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ilyos Abduqahhorov, uning birinchi o'rinbosari Izzatulloh Xo'jamqulov hamda kadrlar bo'yicha o'rinbosari Zafar Shiraliyev, shahar ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i Alisher Shukurov ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan ichki ishlar organlari xizmatidan bo'shatilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi va shahar ichki ishlar bo'limining bir qancha rahbar xodimlariga nisbatan boshqa intizomiy jazo choralari qo'llanilgan. Xabarda ushbu voqea sodir etilishi bilan bog'liq holatlarda xizmat vazifalarini bajarmagan Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi katta inspektor navbatchisi Nasim Aliyev va navbatchi yordamchisi Jahongir Shodiyevlar egallab turgan lavozimlaridan ozod etilgani ham yozilgan. Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori Shamshod To'xtayev esa ichki ishlar organlari safidan bo'shatilgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-mayor Po'lat Bobojonov rahbarligidagi ishchi guruhi Samarqand viloyati ichki ishlar organlari faoliyatini o'rganayotganligi aytiladi. Ozodlikning 4-iyul kuni e'lon qilgan Kattaqo'rg'on militsiya bo'limiga olib kelingan ayollar qip-yalang'och qilib tahqirlandi maqolasidan so'ng 5-iyul kuni O'zbekiston Bosh prokuraturasi o'z saytida Kattaqo'rg'on shahar IB tezkor vakili Sanat Umarov ushlangani va uning ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilgani haqida rasmiy bayonot e'lon qilgan edi. Samarqand shahar sudi 6-iyulda Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakili Sanat Umarovga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilishi haqida ajrim chiqargandi. Ajrimga ko'ra Sanat Umarov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi, ya'ni hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish 1-qismi va 235-moddasi, ya'ni qiynoqqa solish va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlarini qo'llash 2-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblangan. Sanat Umarov 1988-yilda Samarqand viloyatining Samarqand tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ma'lumoti oliy, oilali, muqaddam sudlanmagan. Ozodlikda e'lon qilingan video tasvirdan o'g'irlikda gumonlanib yana bir ayolning militsiya bo'linmasiga olib kelingani va tasvirga tushmagan ikkinchi ayolning ham kadr ortida tahqirlangani tushuniladi. Ammo shu paytgacha O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi va Bosh prokuraturasi ikkinchi ayolning kimligi va uni tahqirlagan militsiya xodimlari haqida hech qanday izoh berganicha yo'q. Ozodlik radiosi. Kriminal. 13-iyul kuni ozodlikka murojaat qilgan Samarqand viloyat hokimligining bosh mutaxassisi lavozimida 3 oy ishlagan 44 yashar Bahodir Xo'jaqulovning otasi Yusupali Xo'jaqulov 10-iyul kuni hibsga olingan o'g'lining Ichki ishlar vazirligi izolyatorida qiynoqqa solinayotganini iddao qildi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Bahodir Xo'jaqulov 10-iyul kuni Samarqand viloyati Turob Jurayev bilan birga ushlangan yuqori lavozimli mulozimlardan biridir. Otasining aytishicha, u va boshqa ushlanganlarni O'zbekiston Bosh prokuraturasining 18-chi tergov boshqarmasi 10-iyul kuniyoq Toshkentga olib ketgan. O'g'lining qayerda saqlanayotgani va nimalarda ayblanayotganda 13-iyul kuni tushdan keyin xabar topganini bildirgan Bahodir Xo'jaqulovning otasi o'g'lining tergov izolyatorida qiynoqqa solinayotgani ehtimolini iddao qildi. Ahvoli haqida hech qanday ma'lumot yo'q.
Buni ayblashayotgani qurilish o'sha Samarqandda qanaqadir korrupsiya bo'lgan, korrumpirovni vernay ish bo'lgan qurilish masalalarida. Meni o'g'lim qurilishga hech aloqasi yo'q. Hozir prokuratura qarshilik qilib o'tiribdi, ko'rsatmay o'tiribdi. Orderni daje olmaslikka harakat qildi. Men davlatni umid degan yigit advokat qilib ma'lumot qilganman. Orderni ham ololmadi. Kecha birini olishmadi. Bugun arang orderni berdik. Bo'ldi, o'g'illaringizni ko'rsatamiz. Mana ichki ishlarga boringlar, vazirlikka boringlar. Biz qo'ng'iroq qilamiz. Biz bor 2 marta sarson bo'lib bordik. Lekin ular qo'ng'iroqni keyin biz borib turib ularga qo'ng'iroq qilamiz prokuratura tergovchisiga. Dilshod Shirmatov. Dilshod Shirmatovga vaqtcha telefonni ko'tarmay qo'ydik keyin oxirida. Men aytdim-chi, nima qilasan? Kim senki qonunni buzib, O'zbekiston qonuni hamma uchun, fuqarolar uchun ham bir, aytaylik prokuratura xodimi uchun ham bir deb ikkalamiz sal nimalashib qoldik. Lekin u yaxshi yomon gapirgani yo'q, uni fikri qanaqa bo'lsa ham o'g'lim menga ko'rsatmaslik. Sababi o'ylaymanki, o'g'limni pitka qilgan ular, urgan, urib jarohatlagan. Shuning uchun ham ko'rsatmaslik harakat qilyapti. Deydi Bahodir Xo'jaqulovning otasi 13-iyul kuni kechqurun ozodlik bilan suhbatda. Bahodir Xo'jaqulovning advokatiga ko'ra 13-iyul kuni u bosh prokuratura rasmiysiga o'zining Xo'jaqulovga himoyachilik qilish haqida uning oilasi bilan tuzilgan shartnomani taqdim qilgan va mijozi bilan uchrashishga ruxsat so'ragan. Xo'jaqulovning O'zbekiston Jinoyat kodeksining 210-moddasi 3-qismi, ya'ni katta miqdorda pora olish ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda gumonlanayotganini bildirgan prokuratura rasmiysi advokatga mijozi bilan dushanba kuni uchrashishi mumkinligini bildirgan. Ozodlik 12-iyul kuni o'z rasmiy va norasmiy manbalariga tayanib, Samarqand viloyati hokimi Turob Jurayev va u bilan birga 10 oshiq mahalliy mulozimning hibsga olinganini xabar qilgan edi. Bosh prokuratura tomonidan amalga oshirilgan bu hibsga olishlarga Samarqand viloyatidagi noqonuniy qurilishlar va ulardagi katta miqdordagi poraxo'rlik haqida mahalliy tadbirkorlar bergan ko'rsatmalar asos bo'lgan. 13-iyul kuni Samarqand viloyati xalq deputatlari kengashining navbatdan tashqari yig'inida Turob Jurayev jinoiy xatti-harakatlariga oid video material namoyish qilingani haqida bevosita ushbu majlis ishtirokchilari ozodlikka xabar qildi. Ayni shu kuni O'zbekiston Bosh prokuraturasi Facebookdagi rasmiy sahifasida huquq tizimlari tomonidan 2 yil korrupsion sxemaga chek qo'yilgani haqidagi video material e'lon qilindi. Bosh prokuratura rasmiy materialda bu korrupsion sxemalardan birining muallifi sifatida Samarqand viloyati hokimi Turob Jurayev, ikkinchisi esa O'zdon mahsulot boshqaruvi raisi Surat Haydarov tilga olindi. 3-iyul kuni Ozodlik O'zdon mahsulot shirkati raisi Surat Haydarovning 28-iyul kuni katta miqdorda pora olganlikda ayblanib hibsga olingani haqida xabar bergan edi. O'zbekiston umumiy ta'lim. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovning maktablarni hokimlar nazoratidan chiqarish haqidagi topshirig'iga qaramasdan Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev maktab direktorlariga o'qituvchilarni ta'tildan chaqirib olib, mahallalardagi yoshlarni ro'yxatga olish topshirig'ini bergan. Bu haqda Ozodlikka arz qilgan o'qituvchilar va maktab direktorlarining aytishlaricha bu topshiriq dushanba kuni o'tkazilgan majlisda berilgan. Andijon shahar hokimligi rasmiysi o'qituvchilar iddaolarini inkor qildi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Andijon shahridagi maktablardan birida ishlaydigan ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchining ozodlikka aytishicha, maktab direktori ta'tildagi o'qituvchilarni hokimning topshirig'ini bajarish uchun chaqirib olgan. Direktorimiz telefon qilib maktabga kelishimizni so'radi. Borsak shu gap. Biz har kun 4-5tadan bo'lib mahallaga bir kitilgan ekanmiz. Mahalladagi 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarning ro'yxatini olib topshirar ekanmiz. Mana endi ta'til ham bir pul bo'lib mahalla-mahalla yuribmiz. Shahar hokimi uchun bosh vazirning gapi ham bir chaqalik ahamiyati yo'q ekan, dedi o'qituvchi. O'qituvchi maktab direktorining telefoniga shahar ta'lim mutasaddisidan kelgan SMSni ozodlikka yubordi. Unda bu topshiriq shahar hokimidan bo'lganligi yozilgan. Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev 9-iyul kuni kechqurun o'tkazgan yig'ilishga chaqirtirilgan, ismi sir qolishini so'ragan maktab direktorlaridan birining aytishicha, o'qituvchilar bundan juda norozi bo'lmoqda. Hokim prezidentning qarori bor, yoshlar qancha ekanligini aniqlaymiz, dedi. Shunga hamma maktab direktorlariga o'qituvchilarni mahallaga birkitinglar sanab chiqsin, dedi. Bu mahalla bilan hokimlikning, qolaversa yoshlar ittifoqi degan bir tashkilotning ishi-ku. Biz o'qituvchilarning bunga nima daxli bor? Men ham majbur bo'lib o'qituvchilarimni ta'tildan chaqirib oldim. 6-6tadan bo'lib falon-falon mahallada yurasan deb jadval qildim. O'qituvchilarimiz norozi bo'lyapti. Axir maktablar endi hokimlarga bo'ysunmaydi, o'zini ishi bilan mashg'ul bo'ladi deb aytishgan edi-ku, deb. Men nima ham
derdim. Bizning shahar hokimi bosh vazirdan ham zo'r dedim, deydi maktab direktorlaridan biri. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa maktab direktorining iddao qilishicha, shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev majlisda maktab direktorlariga bosim o'tkazgan. Agar topshiriqni bajarmasang, ey sen maktab direktorlari, yaqinda seni 5-10 tangni juvonlar qilib burningni qonataman, qamalasan senlar, dedi hokim yig'ilishda. Bilmadim, bu hokim kimga ishonadi, qancha tanqid qilingan bo'lsa ham, so'kong'ichligi uchun jarimaga tortilgan bo'lsa ham, bosh vazir majburiy mehnat uchun so'nggi bor ogohlantirgan bo'lsa ham, hech qanday o'zgarish bo'lmadi. O'qituvchilar hokimiyatning mardikori sifatida qolmoqda, deydi maktab direktori. Andijon shahar hokimligining ozodlik bog'langan rasmiysi o'zini tanishtirmadi. U shahar hokimi tomonidan bunday topshiriq berilganini inkor qildi. Hokimlikda bu voqeadan hech kimning xabari yo'q. Hokim tomonidan bunday topshiriq berilmagan, dedi mulozim. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov 17 aprel kuni o'qituvchi va shifokorlarni majburiy mehnatga jalb qilish masalasida o'tkazgan selektor yig'ilishida bir necha hokimga hayfsan e'lon qilib, Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayevni oxirgi marta ogohlantirayotganini aytgan edi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Dastur davomida Samarqand sobiq hokimi fosh qilingan video ko'rsatildi. Viloyatga yangi hokim tayinlandi. AQSh prezidenti Tramp Rossiya prezidenti Putinni shafqatsiz inson bo'lsa kerak dedi. Ozod mikrofon: Mirziyoyevga xalq tan berdi, lekin ish yurishmayapti. Endi ana shu elita bizda rahbarlar. Shular xanab saralangan. Xanab o'g'ri bo'ldi. Hozir bir yilda o'jasa yana 25 o'lishi top ketyapti. O'zbek telekanallaridagi ayrim diniy ko'rsatuvlar to'xtatildi. Jizzax hokimi fermerlarni rejadan ortgan g'allasi puliga mashina olishga majburlamoqda. O'zbekiston kadrlar siyosati. Samarqandda yangi hokim saylangan sessiyada eski hokimning qamoqqa olingani videosi deputatlarga namoyish qilindi. Abdulla Iskandar lavhasi. Xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining 13-chi yil kuni o'tkazilgan navbatdan tashqari sessiyasida tashkiliy masala ko'rib chiqildi. Deputatlar Samarqand viloyat hokimligiga O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov tavsiya qilgan Erkinjon Turdimov nomzodini bir ovozdan ma'qullab ovoz berdi. 49 yashar Turdimov 2006 yilning dekabrdan buyon Surxondaryo viloyatiga hokimlik qilib kelayotgan edi. 2017 yil 13 iyundan beri Samarqand viloyat hokimi lavozimida ishlab kelgan 52 yashar Turobjon Jo'rayev 10 iyul kuni qo'lga olinib, ustidan jinoiy ish ochilgan edi. Sessiya ishida qatnashgan deputatlardan birining ozodlikka aytishicha, O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov viloyatda ildizotgan poraxo'rlik, tanish-bilishchilik, qonunsiz qurilishlar haqida tanqidiy fikrlarni aytgan. Suhbatdoshga ko'ra, sessiya qatnashchilariga sobiq hokimning pora ustida qo'li olingani va boshqa qilmishlar aks etgan video tasvirlar namoyish qilingan. Sessiya ishini kuzatgan va ismi oshkor qilinmasligini so'ragan mahalliy deputatning ozodlikka aytishicha, Samarqandning yangi hokimi prezident Mirziyoyev maqtoviga sazovor bo'lgan mulozim. Shavkat Mirziyoyev raisligida 21 iyun kuni o'tkazilgan video selektorda Erkinjon Oqbo'tayev viloyatga 70 million dollar investitsiya olib keldi deya boshqalarga o'rnak qilingan edi. Shunday qobiliyatli va prezident ishonchiga sazovor bo'lgan kishi Samarqandga rahbar bo'lganidan mamnunmiz, dedi suhbatdosh. Erkinjon Turdimov O'zbekiston Oliy Majlisining Tashqi aloqalar qo'mitasi a'zosidir. 1969 yili Samarqandning Qo'shrabot tumanida tug'ilgan Turdimov 16 yilning dekabrdan buyon Surxondaryo viloyatiga hokimlik qilib kelayotgan edi. Bundan oldin u Navoiy viloyati hokimi vazifasida ishlagan, 2006 yilda Mehnat Shuhrati ordeni bilan mukofotlangan. Samarqand viloyatiga hokim bo'lib tayinlanishidan bir kun oldin Erkinjon Turdimov o'zi rahbarlik qilgan surxondaryoliklar bilan xayrlashgan edi. Men Surxondaryo xalqidan cheksiz minnatdorman. Bir yil 7 oy vaqt mobaynida bu voha ahlidan juda ko'p narsani o'rgandim. O'zimni Surxondaryo xalqidan bir umr qarzdor deb hisoblayman. Men shu davr mobaynida men bilan yelkama-yelka turib xizmat qilgan barcha-barchaga o'zimning cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman, deb yozadi Turdimov Facebook'dagi sahifasida. Samarqandning sobiq hokimi ustidan nega jinoyat ishi ochilgan edi? Bu savolga
kengash a'zolari o'zlariga namoyish qilingan videodan javob topishdi. 52 yashar Turobjon Jo'rayev hamda viloyat hokimining sanoatni rivojlantirish, kapital qurilish, kommunikatsiyalar va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari O'tkir Abdullayevning 10 iyul kuni qo'lga olingani haqida ozodlikka bir-biridan mustaqil mulozimlar xabar berdi. Mahalliy qurilish shirkati rahbari va viloyat hokimligining kapital qurilish bo'yicha mulozimiga ko'ra, viloyat hokimi va o'rinbosari Samarqandning UNESCO himoyasidagi hududida 7 va 9 qavatli uylar qurish uchun qurilish kompaniyalaridan pora olganlikda gumonlanmoqda. Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420 724 971 539 420 602 612 713. Andijon viloyatining Andijon tumanidan Ozod mikrofonga qo'ng'iroq qilgan pensioner Sadir Oxin Sofiyev O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlar haqida fikr bildirdi. Sadir Oxin otaning aytishicha, Islom Karimov davrida korrupsiyaga bog'lanib qolgan rahbarlar hamon o'z vazifalarida qolmoqda va mamlakatda olib borilayotgan iqtisodiy islohotlarga ular yo'l bermayapti. Sadir Oxin Sofiyev bilan men Sadiriddin Ashur gaplashdim. Mening shuning bilan Mirziyoyevni hamma xalq odamlar tan berdi bunga. Bu odamga tan berdi. Haqiqatda yaxshi mehnat qilib, yaxshi ish qilishyapti. Lekin nimalar bordi, nima desam bo'ladi haligi. Ish yurmayapti, yurmayapti ish. Nimaga yurmayapti ish? Shuning sababi nimada sizningcha? Qayerda yurmayapti? Bizda, Karimov davrida poraxo'r, patxali elita. Men bir vaqtda elita deganda Sarvar Usmonov kulgan menga. Elita degani nima degani? Endi elita degani haligi yirik don, yirik haligi aqlli haligi odamlar haligi fuqarolarni yiriga deyilgan ma'no chiqardi endi bizda. Ha shu urug'da ham elitni urug'i bo'ladi-da, sarasi. Ha, aka katta elitni urug' deydi aka kattasini. Endi ana shu elita bizda rahbarlar. Shular xanat saralangan. Xanat o'g'ri bo'ldi. Hozir bir yildan o'shasa yana turmashi o'lishi topib ketyapti, sabrim. Ya'ni Mirziyoyev bo'lgandan keyin shu albatta parlamentni tarqatib o'zini garantasini saylab olish kerak edi. Bog'liqlikka jinoyatga qo'l urmagan odamlarni delegatlar qilib saylab olib ishni olib borish kerak edi. Shuni qilmadi. Endi men ta'sirlangan yerim shuni Mirziyoyevdan bu sababda qo'rqib xavotirlanyaptimi? Mana milliy xavfsizligini bo'shatib yana uni deputat qilib maslahatchi qilib olsa buni hamma ishtirokchilar qildiyu. Shunaqa elita, shunaqa nimalar yig'ilib qolganda sag'irlar. Siz aytmoqchisizki, Mirziyoyev gapiryapti, yaxshi islohotlarni boshladi, lekin pastda o'zgarish bo'lmayapti demoqchisiz. Ha, bo'lmaganligi sabab o'sha rahbarlar shunaqalar tayinlanib bo'lgan. Mana bo'sh hokimni gapirdingiz. Hali kaltayib urib bo'shagan. Bu hokimlar hammasi porani berib, o'rniga o'tirib yaylashgan odamlar. Buni iloji yo'q ombi. Bizda saylov tizimi, saylovni kimagingacha shu rahbarlarni saylov yo'li bilan saylamagingacha bu rahbarlar Mirziyoyevni gapini qilmaydi, xalqni gapini qilmaydi. Bitta misol o'zi Andijondan bo'zdi misol qildingiz. Mana Andijon shahar hokimini ham qancha biz yozdik, bosh vazir ogohlantirdi, jarimaga tortildi so'qon qilishlik uchun. Lekin shundan bo'lsa mana kecha xabar berdik, yana o'qituvchilarni ta'tildan chaqirib olib ishlatyapti. Ha, ana nima uchun shuni bilasizmi? Yo'q, men bilaman. Nima uchun? Chunki unga u axborot vositalari. Unga xalqni ishi bilan ishi yo'q. Rahbar saylab qo'ygan uni. Siz bu yog'ini to'g'rilab, bu yog'ini tashlab turasiz deb. Bu yog'ini tashlab tursa bo'ldi. Tamam. Ana bo'sh hokimini ham. Ukasini mo'q qo'yib, ashu mo'ng ukasi boradigan bo'zda hokim bo'l. Ashu hokim ishi yurtyapti degan. Nima gap o'zi? Nima bo'lyapti o'zi? Bu rahbarlarni xalq saylov yo'li bilan saylamas ekan bo'lmaydi. Chunki rahbarlarni aytganini saylab qo'ygandan keyin o'sha saylagan rahbarlar katta rahbarni aytganini qilib ularga haligi telefonini ulini tortib berishdan boshqa narsani bilmaydi sabrni, dedi andijonlik pensioner Sadir Oxin Sofiyev. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.
Ozodlik radiosi xalqaro hayot. AQSh prezidenti Donald Trump Rossiya prezidenti Vladimir Putin shafqatsiz inson bo'lsa kerak dedi. Trump bu gapini Rossiya rahbari bilan o'tkazadigan sammitdan bir kun oldin aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Donald Trump Daily Mail gazetasiga 14-iyul kuni bergan intervyusida 2020-yilgi AQSh prezidentlik saylovida o'z nomzodini qo'yish niyatida ekanligini ta'kidladi. Trump Yevropaga xizmat safari bilan kelgan. Britaniyaga borishdan oldin u Bryusselda NATO sammitida qatnashdi. 16-iyul kuni esa Finlandiya poytaxti Helsinkida Rossiya prezidenti Putin bilan ko'rishadi. Trump undan intervyu olgan Piers Morganning Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In shafqatsiz diktator degan fikriga qo'shildi. Prezident bundan avval anchagina shafqatsiz bo'lgan ko'plab rahbar bilan ishlaganini qo'shimcha qildi. Unda Putin ham shafqatsiz ekanligi yoki emasligi haqida so'ralganda, men buni sizga ayta olmayman. O'ylaymanki, u shunaqa odam, ammo boshqalarni ham aytib o'tishim mumkin. Quloq soling. Agar biz Rossiya bilan yaxshi munosabatda bo'lsak, yaxshi bo'ladi. Men uni bilmayman. U bilan 1-2 marta uchrashganman. G20 sammitida uchrashganmiz. Ehtimol aloqalarimiz iziga tushib ketadi. Shunday deb o'ylayman. Deya javob berdi Trump. U so'zini davom ettirib yana shunday dedi. Biroq mendan u bilan do'stmisiz yoki dushmanmisiz deb so'radi. Men buni aytishga hali erta ekanligini aytdim. Ammo hozirgi kunda biz raqiblar ekanligimizni aytib kelyapman. Ammo ochig'i Qo'shma Shtatlar, Britaniya va boshqa davlatlar Rossiya, Xitoy va boshqa mamlakatlar bilan aloqalarni yaxshilashi kerak. Bu yaxshi narsa, yomon emas. Bu chindan yaxshi, dedi Donald Trump. Prezidentdan AQShni NATO'dan chiqarish istagi bor yoki yo'qligi haqida so'ralganda u shunday javob berdi. Nega bu savolni beryapsiz? Hayronman. Hozir NATO avvalgidan ancha mustahkam, dedi Trump. AQSh prezidenti NATO a'zolarini mudofaa uchun yetarli darajada mablag' sarflamayotganlikda ayblab keladi. Prezident bir necha marta bu holat o'zgarmasa, AQSh o'z yo'lidan ketishini aytgan. Ayrim tahlilchilar prezidentning bu sharhlari ortidan u AQShni NATO'dan chiqarish uchun kurashishi mumkinligini xulosa qilgan edi. Chodir xayol ozodlikning madaniyat burchagi. Portret bir qo'shiq tarixi, dilxiroj, pamparayra sahifalarida o'zbek san'atkorlari haqidagi hikoyalar o'rin oladi. Ozodlik radiosi. Hodisa. 13-iyul kuni Andijon shahridagi yangi shahar elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'ining o'rinbosari qilib tayinlangan Baxtiyor Ahmedov shu kunning o'zida xodimini ish joyida pichoqlab o'ldirganlikda gumonlanib hibsga olindi. Andijon shahar ichki ishlar bo'limining mulozimi qotillikda gumonlangan shaxs ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilganini aytdi. Ozodlikka xabar bergan voqea guvohlarining aytishicha, ertalabki majlisga kelmagan xodimni boshliq o'rinbosari haqorat qilgan. Hammaning oldida haqorat eshitgan xodim boshlig'ini o'z kabinetiga chaqirib do'pposlagan. Do'pposlangani uchun achchiqlangan boshliq xodimni pichoqlab o'ldirgan. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Andijon shahridagi yangi shahar elektr tarmoqlari idorasi boshlig'ining o'rinbosari 30 yashar Baxtiyor Ahmedov 13-iyul kuni soat 10:00 idora xodimi 35 yashar Dilshodni pichoqlab o'ldirganlikda gumonlanib qamoqqa olingan. Bu xabarni tasdiqlagan Andijon shahar ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimiga ko'ra, qotillikda gumonlangan shaxs ustidan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Voqea tafsilotlaridan xabardor bo'lgan, ismi sir qolishini so'ragan Yangi shahar elektr tarmoqlari idorasining ishchilaridan birining aytishicha, janjal ertalabki majlisdan boshlangan. Baxtiyor Ahmedov Yangi shahar elektr tarmoqlari idorasi boshlig'i o'rinbosari sifatida bugun birinchi ish kuni edi. Dilshod ko'pchilik uni Nortoy ham deydi. Avval ham majlislarga kelmaydigan kurtoy bola edi. O'zi sport bilan shug'ullangan qachoq yigit bo'lgan. Shu kungi ertalabki majlisga ham kechikib kelgan. Keyin yangi o'rinbosar uni hammaning oldida shaniga tegadigan so'zlar bilan haqorat qilgan. Majlisdan so'ng Dilshod boshlig'ini xonaga olib kirib, ichkaridan qulflab rosa do'poslagan. Kaltak jonidan o'tib ketgan Baxtiyor Ahmedov xonadagi stolning ustida yotgan kanselyera pichog'ini olib, Dilshodga 2 marta sanchgan. Bitta zarba yurakka, ikkinchisi o'pkaga tushgan. Keyin xonaning eshigini ochib qochib chiqqan.
Dilshod shunday holatda bo'lsa ham ortidan quvib chiqqan, lekin koridorda yiqilgan deydi voqeani o'z ko'zi bilan ko'rgan hamkasbidan eshitgan xodimlardan biri. Uning aytishicha, Dilshod tez yordam mashinasida kasalxonaga olib ketilayotganda joni uzilgan. O'zbekistonda boshliq va xodimlarning orasida pichoq vositasida jonga qasd qilish holatlari uchrab turadi. Jumladan joriy yilning 3-may kuni Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanining majburiy ijro byurosi boshlig'i Bahrom Jo'rayevni 3-may kuni ishdan bo'shatilgan xodimi Shavkat Ibratov pichoqlagan edi. WhatsApp, Telegram, Viber, Imo'ga bog'laning. +420 724 971 539 +420 602 612 713